Dozda vanu koyat Moskva'da. Moskva düşünce ay çarçak bir gün boş var. Bir şey oğru gungulu yoktu. Hala diyor şimdi ya. Gazetin ise borakken o şehirde. Nomer olup şehirde. Şehirde turamız yedim burada. Ya yaman imaz. Kucu boş açar. Şöyle. Kapa. 3800 böldü. Az görse makara ka. Konağını sinemata geldiğimizde. Az görse aslında hiç kalacak. Hoş. Hemen arası böldü. Ken? Ha? Rahmat Kafe. Tamam. Rahmat Kafe. Nasıl anladın? Rahmat Kafe. Rahmat Kafe hoş geldin. Kendine rahmat Kafe. Aşkına çıkan 13. etajı dedi. Farkın ha? Ne boyda? Farkı doğru mu? 13. etaj bu tamamda da. Kırdan bu lazım bu tarafta. Şu sport mu? Ha bu taraf tok bu taraf. Ha? Ha doğru et yapsın bana 13. etaj verdi ki. Eşitiş gerek de. Levi stranınız, pravı stranınız. Surkanlar öyle. Gapırınca, soy ergeç tavuğu kanı. Ergeç tavuğu yakışı. İçme yaptı mı? Ya yedin mi? Yok. Mekli yalkı kapırladı. Ne için? Her şey biz kere. Balkon buram. Ha, balkon buram. Bu birinci imaz mı? İkincisi bu. Balkon buydu mu? Kaya birinci piçliğini? Yakışı, yakışı. Ya böyle normal. Berman iki. Kaçtı? Ben mağın mağın şey yeterdi. Ben Berman. Ben kola deneyim ki yaşlı. Ben 5 yıl kadar. Sir halkası yok ekranda. Üç falan öyle mi? Kayman oz bitti bitti. Ne kürse ta içi? Hoş. Aha. Ya telefon sorayım. Hani vit vit görü alekçi? Moskva City görünadı mı yok mu? Ay bilin. Lan dostlar Moskva. Hadi yaman mas. Yok. Alo. Lan. Alo. Gördün mü? Ha gördün hareken ha. Ha böyle gördün. Ha ana Moskva City. Sağ olun gördün hareken. Mazma gördün de. Hoş. Bana şuna kadar nomer dostlar. Tak. Ne yamamaz. Ne diyeyim ben yamamaz. Rahman Rustam'sı. Sankt Peterburg'dan Moskva'da bo'lgan sayohati va shu bugun Ergash Tog'oni yuboramiz ishlarini hal qilamiz va Benomning konsertiga kiramiz. Hammasini o'zlar ko'rasizlar do'stlar. So, mana shu gostinitsada hol yapmiz, mana shu yerda turyapmiz. 13-etajda. Hozir esa Moskva City'ni ko'rishga boryapmiz. Anchadan beri Moskva City'ni ko'rmoqchi edim. I undan tashqari keyin yana qayerlar bu Moskvani? Kreml. Kremlga endi tak-tak, yana chiroyli center yana qaysi bu Moskva City? Arbat, Arbat qayerda? Novi Arbat, Starý Arbat. Novi Starý ham bormi? Konechno. Mana do'stlar, Moskva City. Qaytib burun. Moskva City ya. Parkingin özünü görelim şey mi? Bana Moika. Moika. Kıyada mı Moika? Ha, moşunu bana Moika'da koldurduk. Ketigen özümüz aylanalımız. Liftten çıkıp biz bu Moskva City'nin içi dostlar. Hani birinci piçliğini. Çıraklı kızla bor. Yağmur ne var?
Вообще масштабный. Кай бу тараф руда? Мана Москва Ситидан кей. Яна бир биринчи селфи кылып ба. Яна бир торговый центрге кирамиз. Ани бу жерде нима гап экен? Тепадаги зданияны көрөсүздөрбү? Вообще круто. Круто. Короче, Москва Сити кирип, хотя битте болсо ham ремент олдук, достор. 1600 га. 1650 битте ремент. Реально уже чыктык торговый центрден. Машина юулган, тайёр. Аян экен. Мана биз ластычка чыкты. Сидиден чыктык мана, ортада калып кетти. Эмнеси концертке, бейном концертке барабыз азыр. Ай, били. Бу канака здание? А? Кирпич мехмана. Кирпичи. Мехмонхона? Жок. Ой, бля, мына газинцалар качан келебиз? Ай, били. Миллиард прамыз ондордан ким? Куда улыза? Ребята, дайте артистам приятие. Ребята, давайте быстрее. Мана Москва шахырды. Бүгүн Бейном группанын концерт дастуры жүдө ям зөр өтүптү. Халям концерт болуптү. Ама эсе озу концертти уюштурган организатор көп эле танысылы. Башлоочу. Марат нас спаслам. Салам Марат. Салам. Кана тирлеп кетсиз. А, яман болду. Күн ысык мазур, лекин мехнат ысык болду. Мехнат да көрдүм, келип жүгүрүп жүрүпсиз. Лекин адамды көрүп, адамдарды алкышын көрүп, улайга көзүм яш чыгып кетти, чүнки бу башкача бир 1 ой 2 ой кылган мехнатты. Мейвасы, да? Мейвасыны ийеш, тирмөй машинага узурын дурусу терминалдар үчүн. Йо, эми инсандарым үчүн, Питерден келген үчүн, коллап-кубатлаш үчүн. Чүнчалык арзымаган нәрсе юк, ләкин барыбер кандайдыр адамга поддержка бирә, канакадыр хурлап калды дигән. Чанчы мен жүдән хурсанман, Рустам Рахманов шунчалык вакыт алып килгән өчен. Концерттан кана көңлүң сөйлдеме юк? Концерттан көңлүм энди барыбер ким кайсы дәрәҗәдә профессионал булышыдан катый назар үзен ишедән һеч качан көңлү төрмейди. Кемчилигебез жүдәм көплегенә төшүндем, чөнки кайсы һәммә тамандык камырап кумшап алыш өчен, куршап алыш өчен вақтимиз камроқ бўлди ва қанақадир узун сабабларга кўра кўп нарсани хом қилиб қўйганимизни тушуниб етдик, лекин менимча буни тамошабинлар сезгани йўқ, чунки бу профессионал кўз билан қараса кўринадиган, балким ҳозир санаткорлардан гап эшишим мумкин, ҳали тугагани йўқ. Энди улардан ҳам баъзи бир суҳбатни оламиз. Лекин менимча ёмон эмас, зўр бўлди, ҳамма олқишлаб, мазза қилиб ҳозир шу. Йўқ, жуда ҳам зўр эди. Кўпчилик энди масалан кимдир ўқийди, кимдир ишлашга келган, масалан энди кимдир кайсы ташвишлар билан келганига қарамастан, мана шунда отуриб маза қилиб, олқишлаб, ўзининг личный ҳаётини унутиб, маза қилиб ўтирганини кўриб, тўғриси ўзим киришга вақтим бўлгани йўқ, концертни охиргача билет сотдик. Яна охирда кирдимда, тўғриси этим жимирдаб кетди. Одамларни қўшилиб айтганини борларга гап йўқ. Мен Бейном гуруҳида мунақа кутганим йўқ, ортада торишди, лекин қўшилиб айтиб, ҳамма жуда ҳам бир профессионал даражада тайёрганини кўрганимда мен ишондим. Ҳаммаси жонли ижро бўлди, жуда ҳам яхши бўлди. Баъзи жонли ижро қандайдир юракка бошқача келади-да. Қайси классика бўлсин, хоҳ у бир бошқа жанрда бўлишига қаттий назар, жонли бу жонли. Жонли бар. Ҳозир деб концерти бу концерти бу бошидан ўтириб кўрдим-да. Жуда ҳам чиройли уюштирилган, серьёзно, манга йўқди. И одамларда ҳам мана олқиши, манга айниқса мана ички атмосфера. Bu bollardı mı? Bennom gurkunu. Cüddeyem kontakt zor kılar eken de. Auditoriya bilen. Ha, auditoriyamın kontaktı yaşı eken. Bu arada onunla yok. Ha. Cüddeyem zor. Bana yoktu konsertiyle.
O'ylayman ki bundan ham zo'r konsertlar uyushtirasizlar. Mana yaqin yana bir konsert dasturingizni ko'rdim. Dizayn guruhi bilan Sardor Rahimxonni. Sardor Mamadaliyev. Ha, Sardor Mamadaliyev. To'g'ri, o'zi Sardor Mamadaliyev. Familiyasi bir xil ochib boshladi. 17-sentabrda, значит, Zuryana Rusya'da men uchun 17-sentabrda Moskvada bo'ladi, 16-sentabrda Sankt-Peterburgda bo'ladi. Sankt-Peterburgda nimada hali? Aholisi yashaydigan hamma podpiskasidagi insonlar diqqatiga, o'sha Peterga ham xudo xohlasa borib birga bo'lish nasib qilsin. Yaxshi bir konsert. Xudo xohlasa, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Sizni mana shu kelgusi ishlaringizga omad. Rahmat. Juda ham nima desam bo'ladi, shu sferada, mana ruski termin deganingizga mana sizga majbur bo'lyapman. Yuksak darajalarga yeting. Bu sferada sizga qanday teng keladigan bo'lmasin. Bu paxta qo'yish emas. Men chunki perspektivani ko'raman-da. Men chunki nima desam bo'ladi, odamni qanday ishlashi nima. Menimcha bu uje nechinchi konsertingiz sizi? Rossiyada 10-nechinchisi ham, endi O'zbekistonda bo'lgan, yaqda buyoqda bo'lgan. To'g'ri sanamagan. Lekin unaqa hisoblasa, konsert deyishga arziydigan bo'lsa, menimcha bu 3-chi yo 4-chi. 4-chi. Men buni shuni aytmoqchi edim endi. Keyin xudo xohlasa yana bitta e'lon emas bu. Prosta bo'lishgim keldi. O'zimizni mana masalan biz Major Star Group qoshida ochilgan Major Star TV O'zbekistonda sifrovoy televideniye ochganmiz. Shu organizatsiya 1 yil to'lishi 1 oy to'ldi. 1 oy to'ladi. 1 oy to'lishi munosabati bilan O'zbekistonda O'zbekistonlik Black Star nimasi Black Stardagi MC Doni nomini bilsa kerak. Aha. MC Doni, aha. MC Donini o'sha 13 oktyabrda yakkaxon konsertini uyushtiryapmiz. Shu yerda. Toshkentda Black Star bilan уже kontrakt tuzganmiz. O'sha har birta uchastligini olib borib konsert qilishga birinchisi MC Doni bo'ladi, chunki biz vatandoshimiz. I hamma patriotlarni Toshkentdagi ularni kutamiz 13 oktyabr 13 chisloni aytgancha Black Star 13 chisloni ham pyatnitsa kuni ham 13 kuni bu o'zini bir simvoli Black Stardi i va biz shunaqa narsani va'da qildikki Black Starga oldingi qilingan konsertlarga nisbatan bu boshqacha bo'ladi, yangi tug'ilish bo'ladi degandan keyin o'sha chisloni berishdi bizga 13 chisloni olinglar qilinglar hamma ko'p uchastiklar ham bor tomosha qilib juda ham katta va'dalar berganmiz xudo xohlasa hammasini amalga oshirishga harakat qilamiz. Kelgusi ishlaringizda omad. Rahmat. Omad. Boshqacha omad sizlar. Abiyiz qamasan bo'lar, ya'ni yutqizsin. Chunki bo'pti. Bizlar nastroyga kirmaymiz, sozlamaymiz. 3 2 1. Uyat bo'lmoq sunmadim. Ozo, yo'qlar ikki chiqarib, albatta shahardamiz. Endi pag'onalar bo'laveradi asl. Yo'q, hozir biz birinchisini ikkinchi qildik. Hozir ikkinchisini esa. Hoyda, qalbimiz chiqyapti. Ertaga bo'lmaydi bizlar. Bunaqa baqirish mumkin emas sizlarga tomirlar. O'zichi qomat senga bog'langan yo'llarni berdi. Endi musiqa musiqa taraf. Voy, musiqa man taraf. Musiqa bir. Ko'rdingiz? Yaxshi. Bizga baqiryapti. Yaxshi. Yo'q, bizga kim turdi? Siz nasıl istediniz? Kızla yoldan verdi geçenler, kamyonlar. Ya, bak şansın dur. Yutgan taraf nima bo'ladi? Kızla yutsa nima bo'ladi? Borla yutsa nima bo'ladi? Uşa taraf etken koşup getiriyemez. Bayla. Otur ben ola. Otur, yaplaşalımız burada. Assalomu alaykum. Yaxshi musiz? Juda ham sizlar. Aka siz bu yerda juda ham ko'p odam ko'rib turibdi shu mayda kamerada. Shu odamlarga tilaklaringiz birinchi.
Ahmonov blogerga omad tilab qolamiz va barcha ushbu blogerni kuzatuvchilarga kattakon salom deymiz. Hozirgina Moskvadagi bir muhabbat qissasi deb nomlangan konsert dasturimizning navbatdagi soni bo'lib o'tmoqda. Bo'lib o'tdi. Yuqori kayfiyatda, kayfiyatlar juda ham zo'r. Hammasi jonli bo'ldi. Muxlislar mehri ham, konsert ham jonli bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Konsertdan kamchiliklar qanaqa? Kamchiliklar yo'q, juda zo'r. Kamchiliklar yo'q, faqat bilasizlar, konsertdan oldin kimdir o'zimiznikilardan bir kishi mashta pertsovoy gazni sepib ketdi. Bu gaz o'sha ko'zda yosh keltiradi hamda tinmasdan odam yo'taladi. Butun personal tinmasdan yo'taldi, ko'chaga hatto chiqib ketganlar bo'ldi. Va konsert cho'zilishiga sabab bo'ldi. Cho'zilishiga emas, konsert atmen bo'lishi mumkin edi. Bu yerda militsionerlar keldi, o'sha rus Moskva shahri militsionerlari aytishki, konsert o'tkazamiz deyishdi. Marat showmaker albatta o'zini hissasini qo'shib shu konsertni bo'ladigan qilib berdi. Major Star kompaniyasiga tilaklaringiz. Major Star kompaniyasiga tilaklarimiz yuqori parvozlar har doim ko'ruvchilari, muxlislari oshsin va albatta doim mana shunaqangi yaxshi-yaxshi proyektlar qilib yursin. Konsert. Sizlarga omad. Omad. Kelganingizdan xursandmiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Do'stlar, mana uje tong otdi. Вообще-то soat 12-ki. Biz uje oteldan chiqib ketyapmiz. Otel juda ham yo'qdi. Moskvadan oxirgi marta nafas olamiz, do'stlar. Moskva juda ham yo'qdi menga, to'g'ri, Moskva City. Juda ham katta shahar. Moskva yo'qdi do'stlar menga. Lekin ko'p joyda aylana olmadim, ko'ra olmadim. Bulardan bittasi Blackstar burgerga bormoqchi edim. Yana Kremlga bordik, yarim yo'ldan qaytib keldik chunki qattiq yomg'ir yog'di, qaytdik keyin. Undan tashqari bir ikkita muzeylari bor edi. Qisqasi shuni aytib o'tamanki, agarda Moskvaga keladigan bo'lsanglar 2-3 kun 4 kunga mo'ljallab kelish kerak, chunki juda ham katta shahar, sentrlari bir-birining orasi juda ham uzoq. O'ylamak ozgina bo'lsa ham Moskvani ko'rsatib oldim deb o'ylayman sizlarga. Hali yana kelaman, kelishimni oldim. Bu safar podpischiklarga ham aytaman, birga yig'ilishimiz mumkin, rasmga tushishimiz mumkin. Konsert ham juda yaxshi o'tdi. Hammasi yaxshi, menga yoqdi. Moskvadan taassurotlar juda ham a'lo. Moskvaga kelishim sababi Ergish akani ham yubor yurdim. Siz do'stlar, hammalaringizga e'tiboringizga rahmat. Sizlarni nima san bo'lardi? Biling, sevib tomosha qiladigan Rustam Rahmonov sizlarni yaxshi ko'radi. Hammalar bilan birga hammalarga rahmat. Shunaqa bardak xona bizi. Xayr do'stlar.